Salom Firdavs, men do'stlar, qisqasi Firdavsni ham oxiri ko'rsatdik. Mana Firdavs ham sog' salomat, yangi buyraklar bilan. Yo, yangi emas u. Yangi, aka. Yo. Ona necha yil sizdan katta bu buyrak. Yo, endi buyrak aniq farqi yo'q. Qo'ygandan keyin yangi bo'laveradi, aka. Endi. Ay, ona necha qanday? Ona ham yaxshi. Bitta buyrak bilan unday qiynalmayapti. Bitta buyrak bilan normal ishlab beryapti. Yaxshimi hozir? Ona o'zini yaxshi tutib, o'zingiz ham. Ana ayamda o'zi ishga chiqqanda shoshilyapti. Aha. Lekin men ruxsat berganmiz. Ha. Qo'gan zo'r. O'zingiz yaxshi. O'zim ham. Yomon emas. Yomon emas aka. Avvalgidan 100 marta yaxshi akajon. Bemalol suvni bosib-bosib ichyapsiz. Olni mana qo'rqib yurardim. 0.5 bir kunga ichardim. Hozir mana 2-3 litr ichaman bir kuniga. Appetit qanday? Appetit. Kuniga mana 5-6 marta yeb olaman. Ko'rsatasizmi joyini? Operatsiya joyini. Banda zo'r olgan, prosto ochsam shamollab qolmasin. Yo'q, yo'q, yo'q. Aha. Qisqasi odamlarni o'z gapini ko'rdingiz-ku. Hozir men to'y chakani ham o'sha bizni mashinaga chiqarib yuboryapti. Mana do'stlar, sizlarni kuchinglar bilan Firdavs ayoqqa turib, sizga diagnoz qanaqa qo'ygan endi buni aytish shart emas, masalan. Mana ayoqqa turib to'lib ketgan aka. O'rganlar. Sizlarni kuchinglar bilan mana do'stlar, hammanglar kuchinglar bilan Firdavs sog' salomat mana o'zini oyog'ida turibdi. Qanday desam, o'zi tualetga boryapti, bemalol xohlagancha suv ichyapti. Hozir birorta dori nima qabul qilmaysizmi? Yo'q, dori ichib turibman hozir. Qanaqa dorilar oldingiz yana? Protvirusni pochka podlezdi. Ha, hozir endi как восстановлюсь nimada? Восстановить qilyapti hozir ichkariga. Ichidan 3-ta dori bor. Pajezin ichish kerak. Pajezin. Dorini. To'xtatsa pochka ham to'xtaydi. Yo'q-a? A, nimachi? Mana bu hozir как qonni ochishat qilardi-yu. Pochkani o'zi qonni ochishat qiladi. Hozir normalda, unaqa narsa yo'q. Hozir bormaysiz. Bir haftada avval borardingiz-ku, 2 martami, 3 marta bir haftada borardingiz, to'g'rimi? Har kuni borgan kunlarim ham bo'lgan. Qonni tozalaydigan payt. Aha. Endi pochka ishlamagandan keyin organizm zaharlangandan keyin mana bittasi mana zaharlangandan keyin ko'zimda oldi mana. Ko'zim polni yo'q qoldi. Ha. Keyin azob chekdimda yurakka ham ta'sir qila, hamma qayer bo'lsa yib ketaveradi virus. Aha. Zarajeniyda bu. Hozir yo'q mu narsa? Sizda misol har hafta borib sizga ham qoningizni ochishat qiladi. Shunaqa narsa yo'q-a? Har bitta protsess 7500 turardimi? Ha, hozir qimmatlashgan 8700. Hozir 8700. Bir haftada 3 marta borardingiz, to'g'rimi? Prosta apparatga o'taman, 4 soat tozalaydi. 7400 yo'q tagirlar. To'lab kelasiz. Hozir shunaqa narsa yo'q o'sha. Yo'q, xudoga shukr, yo'q. Qiyin, qiynalardiz-a shu protsess. Qiyin. Короче, do'stlar, mana Firdavs meni yonimda. Men bratish sog'ayib ketganingizdan men xursandman. Seriyozni sog'ayib ketganingizdan. Hammasi do'stlar, sizlarni kuchinglar bilan. Hammalaringizga rahmat. Kattalar. Shuning uchun. Hali 2-chi tug'ilgan kuningizni va'da berdik. Qachonga o'tkazamiz? Siz ayting bir vaqtni. Endi sizlarga qanday bo'lsa kunni belgilaylar. Bo'ldi, bir kunni belgilaymiz. Do'stlar, kommentariyada yozinglar, qanaqa kunni belgilaymiz. Bir yaxshi kunni belgilab, birdaniga Firdavsni 2-chi tug'ilgan kunni o'tkazamiz. Nasim opa chaqiramiz, Firdavs hamma yordam berganlarni chaqiramiz. Birinchidan hamma yordam berganlarga katta rahmat do'stlar. Sizlarsiz mana shu bala hozir. Rahmat, chin yurakdan rahmat do'stlar. Hali yana hammamiz yig'ilsak, bir xursandchilik qilamiz do'stlar. Xayr. Avvalambor assalomu alaykum do'stlar. Mana hozir biz to'ychakan oldiga ketish uchun o'zimizni o'zbek insonlar avvalambor assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirsangiz. Qayerdasiz? Qayerliksiz? Buxoro. Buxoroni qaydansiz? 5-chi mikro. Hozir mana shu narsalar bo'lsangiz, to'ychakani bizlar uyiga jo'natyapmiz. Shega ichkilikka berilib, ko'chaga qolib, ko'chaga yotib, o'sha kishini olib borib, davolatib hammasini nima qildik? Hozir Zagrebga shuni oldiga ketyapmiz. Aslida shuni eshitib bizlarni chaqirtirib, mana shunaqa narsani qilyapsizlar. Sizlarga avvalambor kattakon juda ham katta rahmat. Omadlaringiz bersin, savdolaringiz bersin. Bu narsani har kim ham qilavermaydi. Aziz do'stlar, mana xudo xolasa nasib qilsa, borganimizdan keyin yana bitta syomkamizni qilamiz, bugun qo'yamiz degan niyatda. Hozir Rustamjon o'zlarini ishi bilan yana bir o'zi o'sib ketib qolmayapti ishga. O'sha uchun bizlar yuribmiz, yordam qilib. Ha, akalar bilan boryapmiz misolda. Nima yangi? Nima olish kerak? Yana nima? Go'sht, sabzi, kartoshka, piyoz. Yo'q. Aha. Bo'ldi-ku.
Aziz dostlar, ana bizler ozu magazin getirdik. Sizler de yordamlarınız hayli bana ozu harajat kılışka kirdik. Ozu bir de akalarımızdan, ozumuzda Samarkandlı akalarımız var. Bana Rustamjon ozu şeye kep oldu. Doğalası tuy çakamızdı. Aytken meselelerini obaramız. Cüdayım şu barak yigisi giyenirken, suyluğu avukat yigisi giyenirken, kefir zakaz kılıçtı. Kiyen balık zakaz kılıçtı. Dolayısıyla şu meseleler hamasını satıp olur. Nasıl kılsa, az günü vakti barıp kursatamız. Akka, selamun aleyküm. O zaman sen iştirseniz? Ben de Murat'la Parvonalı'da. Parvonalı'yısınız ha? Kölçekemizi, kölçeni getirdim. Daha kolası. Sabzını cüdeyem köy bol yapsız? Aynı, inşa diyorum. Daha kolası hoş mu bugün değil mi? Hoş, hoş. Hoş, hoş. Aziz dostlar, bana hazır. Daha kolası kasını ot yapız. Rustam Can bana, şehirde. Rustam Can da cüdeyem soğun gönlü insanları kubik. Ne diyorsunuz? Bana tapışıklar olduk, sabzı, sosisko, tuşonkalar, smetana, malako, kefir, kola, sok. Ve hazır salvadan borup göç olayacağımız. Dostlar, halol göç. Dostlar, hazır göç alışık geldik. Ben ettiğimde salva bozurga borup olamak geldim. Kasabımız Bukharalık yanımızda. Göçleri cüleyen. Seveyim. Kuda kalası nasipse borup. Bugün bir iftarlık. İftarlık gidiyoruz. Hoş kalın. Kendinizle. Rahman. Rahman. Tamam, yetib keldik dostlar. Malhaqa o'zing ishlab turasizmi? Men hozir bir pastga borib kelay. Tuyapmiz. Ha? Yuryapsizmi? Qanaqas, aka? Yangi hamma spravkalaringizni oldi. Ha. Mana hamma keldi. Marolim, doktor hamma akamiz mana yig'ildik. Hozir bu yerda osh bo'lyapti. Qisqasi ketdik. Iftorlik hozir. Iftorlikka tayyorlandik. Ya xormang. Salomat bo'l. Ya главный повар osh bo'lyapti. Nima qanaqa go'shtdan qilyapsiz? Nima? Chiqishning mol go'shti, halol go'sht. Iftorlik. Borib imina salvadan olib keldik, ha? Yo'q, nima dumob qilyapman. Dumani shuna qovrasiz-ku? Dumani bir qovring. Keyin jizzasini shuni adelni olasiz. Sizga mana bozorlik qilib joy qilganmiz, shu yerga o'tirib. Mirolim ham videoga tayyorgarlik ko'ryapti. Sizga hamma sizlar uchun video chat qilyapmiz, mana akamiz bilan o'zi gaplashaylik, keling. Qanday o'zingiz his qilyapsiz aka? Xudoga shukr, yaxshi. Hammasi yaxshimi? Yaxshi. Bemalo o'z mana turib yuryapsiz. Hozir Xudoga shukr, toiletga boryapsiz. Aka, toiletga borib. Yo, bu 3 kundan keyin Xudo xolasa, mana Mirolimni oldingizga qo'shamiz aka. Hamma ishimiz yaxshi ketsa, Mirolimni qo'shib, sizni Moskvaga bir yuboramiz, Moskvadan Xudo xolasa uyga. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan qamra ko'rib Mirolam. Siz bizning kanalni tomosha qilmoqchisiz. O'zingiz ham olib qo'ying. Mana bugungi video rolikimizda уже 3-chi. Biz mana operator, pomoshnik. Bo'ldi mana. Anaqa, nima taxta tarilkalarda. Nima dedim uni o'zi? Tarilkami, nima dedim? Oltini men birinchi marta ko'rdim. Toshkentda qolgan deydi. Ana do'stlar, o'zbekona osh dumma yog'lariga bo'lgan to'ycha akamiz, aka, bugun oshni yarmini mana shuni yeysiz aka. Zakon deb yeb, kuchni yig'ib, xudo xohlasa mana
O'zbekistonga yetib borasiz. Ha, qanaqa siz gapirishingiz kerak edi. Buqa kelishdan maqsad osh qilib yoki bir narsa ko'tarib kelishdan maqsad. Siz yaqin bo'lasiz? Yo'q, mana o'toringda. Bu qilgan ishimizdan maqsad, masalan, o'zimizni maqtab yoki birovga anaqa ko'rinish emas. Chista dushi rostdan ham bir sizlarni mana so'kkan odamlar uchun ham biz oqlamoqchimiz. Men sizni mana bugun endi 2 soat bo'lib turib so'rayotganimga bu odamni ham hammani ham haqiqatda disiplinada qilgan ishlari yaxshi, xayrli. Iloji boricha biz ham imkon boricha qo'limizdan kelsa mana shunaqa ishlar bo'lsa yordam beramiz, xudo xolisa. Ya rahmat, kelganingizga o'z rahmat. Sizlarga rahmat. Men bilan beraman, siz telefon qilib so'rang, xo'p? Hali chetlab o'tib ketmasdan, agarlarga, ko'zni yummasdan vaqtlaringizni sarflaganlaringizga sizlarga ham rahmat. Sizga ham qattiq rahmat. Zo'r atushi bo'ldi. Qattiq ko'nib qolganiga mana qaytarib shu hayotga yana qaytarganingiz. Hayot go'zal, ama hayot go'zal. Seriozno. Oyoqqa turg'izganingizga. Mana shuncha mehnat qilib, mana shuncha qilib, hurmat qilib, masalan, mana shuncha insonlar kelib, ko'rib, masalan, ko'ngil berib, boshqa qilib yordam qilgani uchun men juda xursand. Agar shu biz siz uchun-da, agar xizmatdamiz, biz xohlaymiz siz uchun, shuni siz borku shunaqangi ota bo'ling, ha, mana xudo xohlasa hali. Shunaqangi bir ota bo'ling. Shunaqangi bir er bo'ling. Biz bundan faxrlanaylik. Ha, amin. Besani vaqtishli bo'lsin. Ya Rabbim, yaratuvchi, kuzatuvchi, beruvchi, bergan ta'zimat bo'lsin. Mana yerga qo'l ochib yaxshi niyat tilak qilayotgan, yaxshi niyat tilaklariga esin. Sog'-salom o'ynab bola shaharlari, ota-onalariga, bag'rilariga borish nasib qilsin. Allohu akbar. Ey rahmat. Mana do'stlar, kecham kirib qoldi. Mashinaga o'tiramiz do'stlar. И уже по домам.